Assalomu alaykum aziz ota-onalar, dilkash san'at shaydolari. Dehqonobod tumani 5-son bolalar musiqa va san'at maktabi 2026-2027 o'quv yili uchun qabul jarayonlarini ochiq deb e'lon qiladi. Musiqa bu qalblarga yo'l topuvchi ilohiy til. San'at esa dunyoni go'zallik bilan boyituvchi qudratdir. Har bir bola ichida ma'naviy go'zallik va ulkan iqtidor yashirin. Bizning maktabimiz o'sha iqtidorni kashf etib, parvarishlab, yorqin kelajak sari yo'l ochish maskanidir. Agar siz ham farzandingizni dunyoqarashini keng, ma'naviyati boy va o'z san'ati bilan ellarga taniladigan shaxs bo'lib kamol topishini istasangiz, ularni bizning ahil jamoamizga topshiring. Bizning qabul jarayonida 7 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan iste'dodli yoshlar quyidagi yo'nalishlar bo'yicha o'qishga qabul qilinadi. Musiqa yo'nalish, fortepiano, cholg'u ijrochiligi yo'nalishi, xalq cholg'u asboblari, qashqar rubob, rubob prima, doira, g'ijjak, dutor, afg'on rubob, an'anaviy sozandalik, qashqar rubob, dutor, damli va zarbli cholg'ular, baraban, fleyta. Vokal san'ati yo'nalishi, an'anaviy va estrada xonandalik, xalq ijodiyoti yo'nalishi, folklor va baxshichilik yo'nalishi. San'at yo'nalishida esa tasviriy san'at yo'nalishi, dastgohli rang tasvir grafika, amaliy san'at yo'nalishi, zardo'stlik va kashtachilik, teatr san'ati yo'nalishi, drama va kino aktyorligi, xoreografiya yo'nalishi, o'zbek milliy raqsi. Qabul jarayonlari joriy yilning 1-avgustidan 25-avgust kunlariga qadar, qabul imtihonlari 26 va 31-avgust kunlariga qadar. Shoshiling, joylar soni chegaralangan. Farzandingizning san'atdagi birinchi va eng muhim qadamini birgalikda tashlang.